Oldimizda ikki xil Zamzam. Bittasi Turkiyadan keladi, bittasi Saudiya Arabistondan keladi. Saudiya Arabistonnikiligini bilish uchun, haqiqat originalligini bilish uchun nimaga e'tibor qaratishimiz kerak? O'zidagi ustiga yopishtirilgan belgisidagi rangi, sifati juda past bo'ladi. Ikkinchidan, mana qopqog'i. Qopqog'ida qarang, haqiqiysida ustida o'yib yozilgan. Bunisida ustiga chiqib yozilgan. Yozuvda. Keyingi belgisi, eng asosiy belgilardan bittasi, mana idishni yerda yozuv bor ichkarisida. Mana bunda u yozuv yo'q. Ulangan joyida. Mana bu zavoddan chiqqanligini belgisi beradi. Bu yerda yo'q bu belgi. Bu Turkiyanikida Bu bo'lmaydi. Turkiyanikida bo'lmaydi. Bundan tashqari, eng asosiy belgilardan bittasi, mana qarang, ko'zga ko'rinmaydi. Lekin mana shuni o'zida ishlab chiqarilgan sanasi bor. Hozir uni topamiz. Mana o'zimga ham ko'rinmayapti. Mana, mana shu yerda sanasi bor. Ya'ni bu 30-sentyabr kuni 2025-yil soat 10 dan 38 minutda chiqqan. Mana. Mana bu zavodidan chiqqan. Bunda bu belgi yo'q. Bundan tashqari, mana bu Zamzam belgisini o'zi qo'pol yozilgan. Bunda chiroyli ham yozilgan, ham arab tilidagisida ham bu qolipda yozilgan. Bu qolip boshqa arab davlatlaridan, boshqa ishlab chiqaruvchilarda mavjud emas. Undan tashqari, yana bitta belgilardan bittasi suvda o'zining tarkibi. Ya'ni bu quyuqroq bo'ladi. Bu juda tiniq bo'ladi. Undan tashqari, yana bitta belgisi bor, mana buni ichida yozuv bor. Masalan, buni yaxshi e'tibor qilsa, u ko'rinadi. U ko'rinadi. Undan tashqari, mana yerdagi 5 litr yozuv ham farq qiladi. Bunda 5 litr yozyapti. Bunda Bunda ham 5 litr, faqat boshqacha yoziladi. Bunda sifatda bo'lmaydi. Hattoki mana shu plastmas idishidagi farqi ham buni qalbaki ekanligini ajratib beradi. Albatta, bu mahsulotlarni olayotganda shu narsalarga e'tibor berishlaringizni so'rayman. Xo'p, video manfaatli bo'lgan bo'lsa, albatta layk bosib turib, repost qilib turib, tanish bilishlarga jo'natinglar. Sizga 100% original Saudiyadan kelgan Zamzam suv zarur bo'lsa, shundoq Handa brendiga kelaverasizlar. Pastda nomerlarni, profilini qoldiryapmiz. O'tib obuna bo'lib, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.